Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hozirgi kunda yana bitta zo'r taklif. Avtoliderdan boshqa joyda bunaqa taklif topa olmaysizlar. 2023-yil S500 4MATIC avtomobilimiz 9000 kilometr masofa bosib o'tgan. Avtomobilimiz kapoti ostida долговечный 3 litrli twin turboga ega bo'lgan motor, 435 ta ot kuchi, 4,9 sekund 100 gacha. Avtomobilimizda multibeam fara, R20 balon, выдвижной ruchkalar va eng главный si million dollarlik вид. Albatta, bu mashinada кнопка багажника bo'lmasa bo'lmaydi и просто orqa tarafiga bitta baho berib, niyat qilganlar layk qo'yib yuborishsin. Salonimizga xush kelibsiz, hurmatli obunachilarimiz. Har bitta bizlarni ko'rib, qo'llab-quvvatlab, niyat qilayotganlarga iloyim Allohim bitta kamida shunaqadan nasib etsin. Chunki определенный bir уровень ga yetganinglarda, по-любому mana shu mashinani albatta olasizlar. Pul masalasida, опыт masalasida bu o'zidan o'zi keladigan mashina emas. Bu aynan oldingi опыт ingizni, bugungi kuningizni, didingizni va tanlovingizni ko'rsatib beradigan avtomobil. Har bitta o'zi bizni подписчик ka kamida shunaqadan niyat qilsin. Bitta layk qo'yib yuboramiz, hurmatli obunachilarimiz. Endi наворот larga keladigan bo'lsak, bu yerda massaj сиденья, режим вождения lar, Burmester akustika, обдув, обогрев сиденья. Juda ko'p наворот larimiz bor. Bu avtomobil в основном shu rulda yurish uchun olingan va qasam unda unaqa ikkita odam ketadigan emas, обычно oilaviy uchta odam ketadigan. Hamma наворот практически bu yoqda, ya'ni kelganinglarda sizlarga отдельно ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Avtomobilimizni narxiga keladigan bo'lsak, 139 ming dollar, hurmatli obunachilarimiz. Bunaqa shans упустить qilmanglar. Hammaga e'tibor uchun rahmat.